Yo'q. Erinmagan bola ekansan. Endi aka, 7000 dollar ishlatib qayerqa erindim? Qayerdan 7000? Qaysi magazindan olding? Italiyadan kelgan. Tayinlab qutini qo'liga bergan bo'lsa, o'sha bolani ham chaqirib qo'yginsan. Bu kelgan, mana shu past turibdi. Nariroqda borib gaplashgin, u turtning ko'rinib turadi. Ne, qochib ketishingiz mumkinda, shuning uchun turibman. Yo'q, qoldinglar. Bo'l, kiravergan, Salim aka. Yo'q, o'zing qilasan hammasini. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Nima bezovta qilyapti? Ya, osti joyi bor o'zida kafega. Suv yutordingiz.